Oyijon, ozgina sabr qilaylik. Qachon? Qachongacha sabr qilaman, a? Nima demoqchisiz? Bu oy bo'lmasa, keyingi oy bo'lib qolar. Iye, ha, bu oy foydasi bo'lmasa, keyingi oyda foydasi bo'lar ekanmi? Siz mani o'ylamang, mani o'g'limni o'ylang, xo'pmi? Man betimga kelib ketdingiz o'zi, qanaqa kelinsiz o'zi, a? Tug'mas, a? Tavba qildim, uyimdan haydasam, kechikdan kirib kelasiz, teshikdan haydasam, eshikdan kirib kelasiz. Tunov kuni o'g'lim sizni olib kelgani borsa, lip etib oldiga tushib kelibsiz, a? Sizda bet ham o'zi qolmabdi. E, qanaqa insonsiz o'zi, a? O'g'limni tinch qo'yasizmi yo yo'qmi? Bu uydan ketasizmi yo yo'qmi? Yo ajrashasizmi? A, ajrashsam ajrashmaysiz, ket yo'qotsam yo'qolmaysiz. A, o'g'limga yopishib olgansiz. A, kanamisiz, kimsiz o'zi? Yo burgamisiz? Yo siz zuluksiz, a? Qonini ichadigan zuluksiz. O'g'limni qoni ham qolmadi, hech narsasi qolmadi o'g'lim. Qiynalib ketdi-yu. Ey, sizga gapirgan odam bu o'zi ahmoq ekan. Marsherimga keldingiz. E, ta'sir ham qilmaydi. Bez. Bez, bunaqa bez kelinni birinchi marta ko'rishim.